Assalomu alaykum mana va rahmatullohi va barakatuh. Mana haqiqiy 22 yillik do'stlar, mana 22 yillik Ko'kchoqtepa kollejda o'qigan do'stlarimiz, mana hammamiz mana yig'ilib o'tiribmiz. Do'stlar omon bo'lsin, ilohim, hammaga shunaqa do'stlar nasib qilsin, ilohim. Ilohim, sog'lik salomatlik bo'lsin. Mana diydor g'animat, o'rtoqlar, mana diydor g'animat. Hamma mehr oqibatli shuni ko'rganlar do'stlarga jo'natib, layk bosib qo'yasizlar, подписка tashlab qo'yasizlar. Hamma do'stlar mana shu yerga yig'ilib, hamma omon bo'lsin, mana tanjonimiz sog' bo'lsin, ilohim. Alloh bersin, hammaga nasib qilsin shunaqa do'stlik o'tirish. Layk bosib qo'yasizlar, подписка bosib qo'yasizlar, obuna bo'lib, hamma do'stlarga, mehr oqibatli do'stlarga tashlab qo'yasizlar. Sog'lik salomatlik ko'ringlar, mana zo'r, mana diydor g'animat. Hamma yosh o'tyapti, mana 22 yillik qadrdonlarimiz. Mana ilohim, tan jonimiz sog' bo'lsin, mehr oqibatimizga ko'z tegmasin, sog'lik salomatlik bo'lsin.